Assalomu alaykum. Kuni kecha bir mijoz murojaat qildi. Bir O'zbekiston blogerlari qilgan reklamani ko'rdim va shunga investitsiya qilmoqchiman. Nima fikringiz bildirasiz deb so'rashdi. Marhamat, shu reklamani bitta ko'ring. 7 option. Hozirda bu platforma haqida hamma gapiryapti va katta pul ishlayapti. Ko'rayapmizki, O'zbekiston blogerlari 7 option platformasini reklama qilishyapti va daromad keltiryapti deb aytishyapti. Iltimos qilmoqchiman blogerlarga. Avvalambor pul uchun har qanday odamni yoki har qanday kompaniyani reklama qilmaydi. Sabab bu kabi korxonalar faoliyatini nima bilan shug'ullanadi, qanaqa nimaning hisobiga daromad olinadi? Aholimizga, O'zbekiston xalqi bundan jabr ko'rmaydimi? Iltimos shuni sal qiziqib bilim egalariga yoki hech bo'lmasa bir o'zingizga qiziqib ko'ringlar, pul uchun reklama qilmanglar. Sabab ertaga o'zingizlarga muammo bo'lib qolishi mumkin, jabrlanuvchilar sizlarga murojaat qiladi. Bizlar sizlarning gapingizga ishonib bu tashkilot bilan hamkorlik qilgan edik desa qanday javob berasizlar? Bu birinchi. Ikkinchidan, har qanday investitsion faoliyat amalga oshirish uchun kompaniya investitsion litsenziyaga ega bo'lishi kerak. Bu siz reklama qilayotgan kompaniya mana chet el kompaniyasi ekan, O'zbekiston hududida ofis yo'q deb tasavvur qilsa, litsenziya kerak emas deb tasavvur qilsa, lekin siz shu kompaniya nimaning hisobidan daromad beryapti? Nimaning hisobidan odamlar pul qo'ysa daromad qiladi? Shuni sal qiziqib ko'ringlar. Men sizlarga hozir tushuntiraman bu kabi faoliyatni nimaga asoslanganligini. Bu 7 Option kompaniyasi saytida kirib ko'rsangiz, bu oddiy stavka. Ya'ni birjaga umuman aloqasi yo'q. Lekin hozir bizani xalqimizda investitsion salohiyat oshib borayotgani uchun investitsiya qilish uchun qulay joylarni, qulay kompaniyalarni qidirishyapti o'zligi. Va sizni bu kabi tavsiyangizga ishonib, bu kompaniyalar ishonchli, bu kompaniyalar aksiya bozoriga chiqarkan, bu kompaniyalar valyutada savdo qilarkan, daromad keltirarkan deya pulini investitsiya qilishyapti. Lekin men sizga yana qaytarib o'taman, bu stavka. Ya'ni birjaga umuman aloqasi yo'q. Hech qanaqa aksiya olinmagan, hech qanaqa aksiya sotilgan kompaniya emas. Bunaqa platforma emas. Bular faqat birjani kotirovkasini stavka, ya'ni qumor vazifasida ishlatishyapti. Ya'ni 1 soatdan keyin narx ko'tariladimi yoki tushadimi? 5 minutdan keyin narx ko'tariladimi va tushadimi? Shunga asosan pul qo'ygan odam daromad ko'radi yoki ziyon ko'radi. Lekin men bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Nimaga qumorxonalar, kazinolar har doim pul topadi? Chunki bu matematik hisob-kitob asosan matematik ajdani deydi, atritsatelni, ya'ni manfiy. Bunda spotlangan mijozlar oxir oqibat pulini yo'qotadi va pul daromad qilmaydi. Daromad qiluvchi, ya'ni faqatgina kazino egasi bo'ladi. Bu holatda bu kompaniya kazino egasi sifatida faqat O'zbekiston fuqarosini pulini olib, O'zbekiston fuqarosi shu sohada shu bir investitsiya qilib bir qismini oltiraman degan joyda siz sababchi bo'lib o'sha pulini olib hisob-kitobini qilmasdan, shu surishtirmasdan shularni reklama qilayotgan blogga ishongan holda pulini sarmoya qilib yo'qotishga olib keladi. Bundan sizni vijdoningiz ertaga qiynalmasmikan? Keyin qolaversa xuddi shunaqa yo'qotishlar natijasida odamlarning murojaatini davlat idoralaridagi xodimlar ham eshitadi yoki ularda ham shunaqa salbiy tajriba bo'lgani uchun O'zbekiston Respublikasida kapital bozori boshqa respublikalarga nisbatan 20-30 yil orqada qolib ketyapmiz. Qo'shni Qozog'iston yoki Rossiyaga misol olsak ham, biz baravar mustaqil bo'lganmiz. Kapital bozori rivojlanishi esa ulardan ancha orqada qolib ketyapmiz. Bunga yana sabab shunaqa mashenik firmalar, shunaqa odamlarni yo'qotishi birjani so'zini ishlatayotgani uchun, aksiya bozori deb ishlatayotgani uchun, moliyaviy terminlarni ishlatayotgani uchun bu qumorxonasiga, bu stavkasiga odamlarda umumiy birja faoliyati, bank faoliyati, birja faoliyatiga ijobiy emas, salbiy munosabat bo'ladi.
Şu cümleden yani kaytar otaman, devlet miqyosida hal qiluvchi lavozimli odamlarni misolida ham aytsa bo'ladi. Bunga oddiy misol, masalan, Kapital bozorni rivojlantirish agentligi, Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa taraqqiyot banklari bilan birgalikda qilgan kapital bozorni rivojlantirish strategiyasi mana hozir 1 yil bo'ldiki tasdiqdan o'tmayapti. Bu strategiyada ancha kapital bozorni rivojlantirishga qaratilgan juda katta ishlar ko'zda tutilgan edi. Afsuski mana 1 yil bo'ptiki, o'tgan yil 20-yil fevral oyida topshirilgan qabul qilishga shu vaqtgacha mana 1 yildan beri qabul qilish haqida hech kim menimcha bosh qotirayotgani yo'q. Sabab o'sha lavozimda o'tirgan odamlarni ham birja desa xayolida faqat yomon narsa kelayotganiga sabab bo'lib qolsinlar. Yana qaytarib o'taman. Shunaqa yo'qotishlar O'zbekistonda juda ko'p. Men kunda har xil ma'lumotlar olaman, lekin afsuski bu yo'qotishlarni orqasida hech qanaqa yaxshi faoliyat, ya'ni aksiya oldi sotdisi yoki brokerlik faoliyati bilan bog'liq bo'lmagan emas. Mashinik firmalar, ya'ni buni o'ziga niqob qilib, birjani faoliyatini o'ziga niqob qilib olib, odamlardan pul undirishga, odamdan pulini olishga qaratilgan korxonalar, shaxslarning hisobiga bo'yapti bu narsa. O'shanga iltimos blogerlar, iltimos yana bir marta reklamaga sizlarga yana ozgina pul to'laymiz desa, faoliyatni mazmunini, faoliyatni mohiyatini va u faoliyatdan yoki bu reklamangizdan bizani xalqimizga, bizani odamlarimizga, mehnatkash xalqimizga ziyon ko'rmaydimi degan o'zingizga savol bering va shu savolga javob olsangizgina reklama qiling. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling.